Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum mana shu xonadonimizga yig'ilgan aziz mehmonlar. Bugun 2 yoshni nikoh va visol oqshomi kechasida o'tirgan ekanmiz. 2 yoshga uzoq umr baxt saodat tilab qolamiz. Baxtli bo'linglar. Bugun sizlarda xizmatlaringda aka va ukalar jamoasi xizmat qiladi. Qo'ldan kelgancha albatta bugungi to'yni fayzli qilib oborishga harakat qilamiz. Aziz mehmonlar, demak biz o'z chiqishlarimizni o'z o'zbekdan nima deyapsiz? Qanaqa kelin-kuyov? Tabriklaymiz kelin-kuyovlarni. Nima deyapsiz? Ko'rsatuv bo'lyapti. Ha, ko'rsatuv ham biz uchun to'y deb gapdi. Gap biz uchun to'y deb gap-ku. Endi har doim voqealar chalkashtirib yuborasiz-da nima gap? Qachon chalkashtirdingiz? Ha, mana hali kuni to'yda nima dedingiz? Nima dedingiz? Nima dedingiz? Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Demak, quvnoq startlar o'yinini boshlaymiz dedi. Chalkashtirmoqmi voqealarni? Keyinchi, menga qarang. Sal boshlovchilik qilish uchun odamda sal ves bo'lish kerak-da. Ves bo'lish kerak. Ha, og'irlikmi? De, ves-da. Ha, mani vesim bor. Bemalol nima qilsam bo'laveradi boshlovchilik. Kecha bozorga chiqib, o'zimni taroziga solib ko'rdim, 40 kilo chiqdim. 40 kilo. Og'irligingiz 40 kilo. Mash, ves 40 kilo dedi. 40 kilomish. Kulma, o'zingiz necha kilosiz? 42 kiloman. Qancha? 42 kilo. Voy, donmoqchi. Temir ketdi, va? Yaxshi yeb yurganingizdagi shuna bo'lar ekanda. Kela, yaxshisan o'zini bozorda taroziga solib yurganlarni ko'raylik. All right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zino's crazy saxophone. Marhamat yigitlar. ...67 kilo og'irlik kiygansiz. Marhamat tushing. Oyog'ingizni yuvib yuring. Davron Pashalovit, marhamat taroziga chiqing. Sekinroq chiqing. 95 kilo og'irlik kiygansiz. Marhamat tushing. Добро пожаловать! Мархамат тарозига чиқинг! Сизнинг оғирлигингиз 1,5 литр! Добро пожаловать! Мархамат тарозига чиқинг! Добро пожаловать! Мархамат тарозига чиқинг! Добро пожаловать! Ваш вес 67 кило. Тарозы шляпты. Aka, nima bo'lyapsan? Zo'r aka, yo'lking zo'r bo'lib ketdim, ha? Aka, zo'r. Yo'lingda to'g'ri yurgan, tushundingmi? Ha? Yo'q, otib yuboraymi? Ha? To'g'ri yurgan. Batla menga qaraydi, tushundingmi? Bo'ldi aka, bo'ldi. To'g'ri yo'lingda yur. Assalomu alaykum akalar. Sizda mana yomon odatingiz bor ekan-a? Qanaqa odat? Men ko'rdim-da bu kuni. Sigaret chekar ekan. Chekmang sigaret yaxshi. Zo'r narsa o'ylab topdim. Nima o'ylab topdim? Men o'zim uchun 1-iyuldan 1-iyungacha mana shu sigaret chekishga qarshi kurash olib boraman. Yaxshi qilibsiz mana shu narsani o'ylab. Nima bo'ldi? Natijasi qanaqa bo'ldi? Natijada do'stlik g'alaba qozondi. Tashlang bu odatingiz, yaxshi emas bu. Chekish, ichish bu yomon illat. Shu doktorga borsanmikin? Davolaning yaxshi. Bormikin shuna doktor? Bor mana. Alo. Ha. Attasan? Bog'daman, bog'da. Bog'da.
Ha, qalaysan? Ha, qalaysan? Tushunsan? Charchamasan? Olay yaxshimi? Ey, yangilik bor. Yo'q, qana yangilik? Doktorga bordim. Xo'sh. Ay, sigaret chekardim, bilasanmi? Ozib ketdim. Ha, ko'r. U shu sigaretga qarshi emlatdim. Sigaret chekmaysan endi? Umma tasha sigaretni ko'rsam, umma chekmayman. Sen chekmasang. Ey, nima qilyapsan endi? Ko'rsatman, mumkin emas, emlatgan. Ey, olgan, mumkin emas, menga ko'rsatgan. Ne deb? Emlatsan shunaqa bo'lar. Jinni menga umma mumkin emas, men chekmayman endi. Qatta bilan endi. Toming ketganmi? Ey, undan ko'ra nima qil, araq olib kelganman, araq ich. Qatta araq emlatganman, uni nima Aka nima qilyapsizlar? Yangilik bor. Doktorga bordik. Ukol oldi, emlatdi. Sigaret, aroq boru. Hammasini tashladi. Umuman, mana qara. Ko'rasan, ukolni tashladi. Oybe. Uzim boshladi, ko'rdi. Qo'yinglar shuni, Elmurod aka, choyxonaga chiqinglar, yarim kilo oshda aytib qo'yganman. Aytib qo'yganman. Shuni endi anaqa qilamiz. Choyxonaga chiqib, yarim kilodan oshda aytib qo'yib, o'sha aytdi. Uchalik. Nimaga darsga bormay, nima qilyapsiz? Nimaga darsga boryapti? Qacham bordi? Yetmish tomilat. Shu orolga inson tashrif buyurgan bo'lsa, necha yillardan beri yolg'iz yashayman. Ya inson, isming nima? Malakuta mulakata. Yo'q, senga ism qo'yamiz. Juma. Seni isming Juma voy, qayta. Malakuta mulakata. Yo'q, meni ismim Juma voy, qayta. Malakuta mulakata. Meni ismim Juma voy, qayta. Malakuta mulakata. Qaytar, meni ismim Juma voy. Malakuta mulakata. Qaytar, meni ismim Juma voy. Malakuta mulakata. Meniki ismi Juma voy. Malakuta mulakata. Nima qilib o'tiribsan? O'yin o'ynashyapsan? Qancha ishtanlab ketdi? O'tinlar terib qo'yishgin dedim. G'ishlar toshib qo'yishgin dedim. Xo'p, o'yin o'ynamasdan ishni qilish. Xo'p, ozgina dam olsak bo'lmaydimi? Issiqda. Umid aka, zo'r yangilik bor. Xo'sh. Ana kecha futbolga qiziqasizmi? Endi sal-pal ko'rib qiziqib turaman. Ha, demak qiziqasiz. Ana Farg'onamizda Neftchi futbol komandasi bor-ku. Xo'sh. Kecha paxtakor bilan o'ynadi. Ha. Nechi bo'ldi deng? Nechi bo'pti? Bir o'ynadi. O, zo'r o'pdi-ku. Kim yutibdi? Ey, nima deyapsiz? Durrang o'ynadi deyapti. Ha, durrang. Durrang. Ey, durrang. Yana bitta yangilik bor. Xo'sh. Alo, mashhur futbolchi bor, hali Cristiano Ronaldo degan o'yinchi bor. Tanisiz-ku, futbolchi. Ha, qaysi qo'shiqda aytgan u? Durrang. Ha. Durang. Qo'shiq aytmagan u. Futbolchi u. Futbolchi. Ha, a shu O'zbekistonga keldi. O, bizning yurtimizga? Ha. Nimaga kelibdi? Sayohatga kelibdi-da. Qana sayohat? U hali
bizi futbolchilardan hali malakasini oshirish uchun, biror nima o'rganish uchun bizi futbolchilarda oldiga kelibdi. Yo'g'i, o'sha mashhur futbolchi-ya? Bizikilar bilan kelibaq bahslashibdi, musobaqalashibdi. Omma yutqizib qo'yib turgan aldi. O'sha mashhur futbolchi-ya? Ha, bizikilar bilan bahslashgan ekan, mag'lubiyatga uchrayapti. Qanaqa nimada bahslashibdi? Yugurishdanmi yo zarba berishdanmi? Nimada yutqizibdi? Ayya, na qadar bas. Genrix bunday qilgan ekan, Ronaldo bunday qildi. Ye, yutqizib qo'yibdi. Chingatib qo'y degan o'yin bor, o'sha yutqizib qo'yibdi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugun yana Oyna Jahon qarshisida o'tirgan aziz muxlislarimiz uchun yana o'sha xafa bo'lma, hazil deb nomlangan ko'rsatuvimiz yana xonadoningiz mehmoni. Bugun ko'rsatuvimizda aziz mehmoni hamma taniydi, hamma biladi. Butun dunyo sportida o'zining o'rniga ega bo'lgan ajoyib futbolchi, Zo'r, bizda ham futbolchilar ko'p, endi sizni chaqirishga majbur bo'ldim. Ajoyib futbolchi, o'sha Ispaniyaning Real Madrid jamoasi. Real Madrid. Ha, Real Madrid. Endi oldini aytib qo'yay, uzr. Men bu ko'rsatuvda sport sohasidagi moslab o'zim birinchi marta boryapman. To'g'risini aytganda, futbolda hali terminlar, hali out nima, offside nima, ularni ko'p ham tushunolmayman, lekin majbur bo'ldim. Shu qo'ldan kelgancha borishga harakat qilaman. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qo'yaman. Demak, o'sha Ispaniyaning Real Madrid jamoasining 7-chi raqamli raqqosasi o'yinchisi. O'ynaganlar hammasi ham o'yinchi bo'lolmaydi. Raqqosasi Krishtianu Ronaldo deb taklif qilgan. Ana Krishtianu Ronaldo. Uzr, yangimanda. Krishtianu Ronaldo deb taklif qilganmiz. Ronaldo, xush kelibsiz. Demak, o'sha ko'rsatuvimizni ananasiga binoan qiziq-qiziq savollarni beraman, siz qo'ldan kelgancha javob beraverasiz. Demak, sizga dastlabki savol, mana o'zbek tilida bemalol gapiryapsiz. Hamma hayronda, nima kerakanda o'zbek tilida gapiryapti, kimni hayron bo'layotgandirsizlar, osini o'zini so'rayman. O'zbek tilini o'rganishingizga sabab nima? Sabab oddiy, qara, butun o'zbek yoshlari chet tilini o'rganyapti. Ha, to'g'ri. Endi bu chetlik bizlar ham endi o'zbek tilini o'rganishga harakat qilishimiz kerak edi. Buni o'rganyapti. Demoqchisizki, biz chet tilini o'rganyapmiz, chet ellik bizni tilda o'rganyapti. Tushunarli. Ana bemalol suhbat qilgan kerak bo'ldi. Endi navbatdagi savolga o'taman. Navbatdagi savolim kiyinish madaniyati haqida. Mana azizlar, ko'rib turibsizlar, kiyinish madaniyati o'ta kuchli. Mana sizni bilamiz, qanaqangi hech kim kiymaydigan kiyimlarni kiyasiz, to'g'rimi? Endi sizga savol. Shu hech kim kiymaydigan kiyimlarni qayerdan olasiz? Bizda misol bilan hech kim kiymaydi bu ahvolini. Kiyimmi? Savol. Uzr, navbatdagi savol soch turmagingiz haqida. Deyqlar. Xorazga o'xshab soch turmaklaringizni ko'rib turibsiz. Juda anaqa bo'lsa kerak, hali Allah balo pirchoska. Qancha turadi mana shu pirchoska? Endi bu ko'pa bilan 3 kun turadi. Yaxshi, yaxshi. Endi keyingi savolga o'taman. Mana Messilona jamoasida Barselona. Barselona jamoasida Argentinali 10-chi raqamli Messi degan o'yinchi bor ekan. Mana shu o'yinchini eshitishim bo'yicha 4 marta oltin to'p topdi. Ha? Mana siz nimaga ololmayapsiz shu oltin to'pni? Keyin yaram yangilagan. Uzr, yaringiz borligini bilmabman. Navbatdagi savolga o'taman. Navbatdagi savolim bu chalg'ituvchi savollar sirasiga kiradi. Telefoningiz ishlayaptimi? Albatta ishlayapti. Ishlayaptimi? Ishlayapti. Ya, aka, ana bo'lsa mana telefonimga ham ishlab bering. Bekorchi. Yo'q, savolga. Uzr. Endi futbolga doir savollarga o'taman. Mana oxirgi o'yinda diskvalifikatsiya, dislimikatsiya bo'ldi. Diskvalifikatsiya. Sizga savol. Nimaga diskvalifikatsiya so'zini aytolmayapsiz? Boshqa savol bo'lsa. Endi qiziq savol. Juda ham qiziq, men uchun qiziq. Chunki men futbol sohasini ko'p ham tushunmayman, azizlar. Aytingchi, mana oxirgi o'yinni ko'rdim. Acha Barselona bilan o'yinni ko'rdim. Hali bitta o'yinchi sizni orqangizdan kelib tepdi. Hali Puyol degan o'yinchi bor ekan. Yo'q, bor. Eshitdim, acha Puyol. Orqangizdan tepdi, to'g'rimi? Tepdi. Aji bola tep, to'g'ri qildingiz. Nima degan? Yo'q, chunki siz u bolani aldab keyingisini qulog'iga tepib, uchinchisiga to'g'ri tushuntirib ketyapturdingiz. Tepdi. Bizda ham aldaganlar tepishadi. Lekin qoyil qoldim. Yana bir narsa e'tiborimni tortdi. Haligi tepgandan keyin
alıgı şortide yaş koptu ki bilmedim onu ne işlerdi. Yürüp aldı diye geldi de bir kızıl kardon düşünü korsattı. Bilmedi ki ama. Kızıl kardon var. Kızıl kar çıkan hakem o kızıl kar çıkan korsattı. Ha kızıl kar çıkan mı? Kızıl kar çıkan da kilos kança mı yaptı olsun? Yok. Boşa kar çıkan değil. Havaz buladı. Kar çıkan önce kızıl kar çıkan korsattı. Oyuncu maydan terk eder. Ha çünerli. Bir de kar çıkan maydan terk etse. Yine bir tane asetli bu arama torttu da. Hani acırık zordu. Ali acırık zorları mı? Maydon, maydon. Oyun yok. Oyun yok. Oyun yok. Maydonlu acırık zordu. İki çekersi de dan kodumları turu bollardı tosu yaptı. Kim bilir? Dan kodumları. Hani dan kodumları. Ular bakavoy iki yon başta ular. Bakavoy. Bakavoy. Ha o bakavoy mu? Bakavoy. Yon başta bular. İki yon başta bular. Ha bileme. Ne? Bular kansı. Oldu labavoy bulardı. Orka zatke bulardı. Moşinanın içi de oynar kansılar da futbolu. Doğru mu? Yok, doğru. Azizler şunu yine kursatıyoruz, yakınlıyoruz. Hazır Ronaldo benimce uzun yukatçıya salkol yaptı. Şunu yine kursatıyoruz, yakınlıyoruz. Kursatıyoruz, sonunda da sizge acayip bir tılak da etkiliyorum açımdan. İlahi, baktlı böyleyim, şugurlanıyım. Uzizi üstüze cüdeyen kur şugurlanıyım. Azizler, etibarlan için rahmet. Dün kursatıyoruz, aziz mekmanlar bir şey maşhur. Kristalli. Kristalli Ronaldo. Ha, Kristalli Ronaldo. Ronaldo. Ha, Ronaldo böyle. Rahmet size. Assalomu alaykum aziz muxlislar, sizlar bilan foydali maslahatlar. Biz maslahatlar berishga o'tamiz. Xalqimizda ajoyib naql bor. Birovga choqqazsang, o'zing tushasan deyiladi. Siz o'zingizga choqqazing, shunda birov tushadi. Suymaganga suykalma. Ishqala. Bizdan navbatdagi maslahat, bugungi ishni ertaga qo'yma. Yaxshi undan keyinga kunga qo'y, ikki kun mazza qilib dam olasan. Bizda navbatdagi maslahat yana choq haqida. Sizga kimdir choq qazayotgan sezib qoldingizmi? Bo'g'ilmang, ozgina sabr qiling, bassen qilib olasiz. Bizda navbatdagi maslahat ofitsiantka qizlarga, mijozlarga qarashdan oldin sal o'zlaringa qarab olinglar, ho'p? Bizda so'nggi maslahat erlari uyga kech keladigan xotinlarga maslahat. Erlaring uyga kech kelsa, ulardan hech qanday shubha qilmanglar. Ular sizlar uchun ishlayapti, sizlarni yaxshi ko'radi, sizlarni sevadi. To'xta, to'xta, shu narsalar qayerdan bilasan? Chunki men ham kech kelaman-da, uyga. Azizlar, sizlar bilan Nurzod, Oybek va Rahmat. Qana rahmat, birovim bu. Ya, menga qarang, ko'rsatuv boshlangandan beri qovoq his solig'a sizni. Sal kayfiyatingizni ochib o'tiring, odamlarga qarab. Nima bo'g'ilasiz? Nima bo'lyapti o'zi? Tug'ilgan kunimga dadam tillo soat sovg'a qildi. Keyin unga qo'shimcha qilib, hali yaxshi kunlaringda ishlatasan bo'lam deb, hali bitta sigir sovg'a qildi. Sigir? Ha, u sigirni sotib, hali sog'ib, sutini sotib, endi ana qilib yurardim. Tirikchilik. Tirikchilik qilib. Kecha o'g'irlatdim-da. Qaysidir yaramas sigirni ham tillo soatni ham o'g'irlab ketdi. O'shunga bo'g'ilyapti. Yaxshi ish bo'lmabdi-da. Yaxshi ish bo'lmabdi. Siqilib o'tiribman hozir. Kim olgan bo'lishi mumkin-a? Tillo soat bilan sigir qamanchi qanaqa qadrli. Bir murojaat qildingizmi? Isqvor chaqirdingizmi? Qo'ni-qo'shlarga xabar berdingizmi? Chaqirdim. Mashhur isqvor anu Sherlock Holmes bilan Hector Watson degani bor ekan, ularga chaqirdim. Yo'q-a? Men mahallani butun hammasini yig'ishtirib keldim. Iloji yo'q, topilmadi. Natija bo'lmadi deng? Natija bo'lmadi. Siz keyingi lavhani ko'rib turing, ha? Maylimi? Men sikir sog'adigan vaqt bo'ldi-da. Alo. Mashhur isqvor Sherlock Holmes bo'laman. O'g'irlik Hozir yetib boramiz. Shogird orqamdan. Boshida bitta gapni aytib beray, bu ochkilar 20 mingdan 40 mingga olganmiz, shu yerda bu. Assalomu bor, avvalom alaykum. Ustoz. O'sha. Xullas, biz o'sha mashhur isqvor Sherlock Holmes bo'lamiz. Bu esa Kaltalar tüzdü, şundayım mı? Şöyle konusu bulayım. Bu ise şagirdim, tek dur Watson. Bu, hala bari bir ablamayı yarıştı. Üzül ustaz. Hulas, telefon iniye mi yarıştı? Hangi karı, hı? Şu karakter iniye mi yarıştırın, şundayım mı? Yok ustaz. Dastan bir soru, oğurluğu bu geldi bizge, malum. Malum. Puaro'da bilesi mi?
Kolombo'nu bilasiz mi? Bilaman. Kolombo'nu bilaman. Biladi ekan. Isqvor Varabeyni bilasiz mi? Bilaman. Karrani bilasizmi, karakarani? Bular juda ko'p narsani biladiganga o'xshayapti. O'g'rini ham kimligini bilarsizlar? Yo'q, yo'q. Uni bitta men bilaman. Bu yerda faqat ustozim biladi. Olqishlaring. Ortiqcha gap-so'zlarni yig'ishtirib, vaziyatga oydinlik kiritish uchun shogirdim Watson sizlarga ba'zi bir kerakli savollarni beradi. Mangacha vaziyatni o'rganaman. Watson, marhamat. Ustozim hozir barcha mayda detallarni juda qattiq katta e'tibor bilan kuzatib chiqadi. Sizlar ustozimga ortiqcha e'tibor bermaysizlar. Sizlar ustozimga ortiqcha e'tibor bersalaring o'g'ri topilmaydi. Sizlar esa buni istamaysizlar. Demak, ustozimga ortiqcha e'tibor bermaysizlar. Ana kecha kelib druzya tashadi. Saytda ekan. Ochkiga hushyor bo'lishgan. Xo'sh. Menga nima bo'lgan? Nima bo'lgan? Ashuni boshidan oxirgacha, ipidan ignasigacha bir tomchi ham qolib ketmasdan aytib berasizlar. Hech nima qolib ketmasin orada, ha? Aytinglar, nima bo'ldi? Tarvuz yo'qoldi. Xo'sh. Tarvuz yo'qoldi. Bo'lmadi. Keyinchi. Tarvuz yo'qoldi. Keyinchi. Voy, tarvuz yo'qoldi, tarvuz. Keyinchi, maykachan o'tirishingni qara. Bor, kiyinib chiq, keyin turishingni qaraylar. Bor. Nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Tarvuz yo'qoldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ustoz. Ustoz, biror nima topdingizmi? Aytarli qo'lga kiradigan narsalar o'zi yo'q. Demak, o'g'irlik bo'lgan, tarvuz yo'qolgan. Ustozimga bitta chiroyli qarsak. Voqea qanday sodir bo'lgan? Tarvuz yo'qolgan paytda siz qayerda edingiz? Demak, javob yo'q, siz qayerda edingiz? Ha, xullas men uxlayotganimdan kechqurun uyg'onib ketdim. Uyqum buzildi. Keyin betimni yuvganim, vannaga chiqsam, tarvuzni oldida ichimizdan bittasi o'tirgan ekan. O'tirgan ekan. Ha. Betimni yuvib chiqdim. Endi tushun bo'lsa kerak deb kirib ketib, yana dam olardim. Dam olgan betimni yuvib dam olardim. Kiga ertalab tursak, tarvuz yo'q. Lekin men o'g'irni orqasidan taniyman. Yuzini eslab qolmadingizmi? Yo, uni beti yo'q edi. A o'g'irda bet nima qiladi? Orqasidan ko'rdim deyapsizmi? Demak, biz uni fotorobotini tuzamiz. Orqasidan ko'rganman deyapsiz. Orqasidan gapiring. Orqasidan gapirmayman. Nega? Chunki birovni orqasidan gapirish gunohku. To'g'ri, gapirma. Tasvirla uni. Rasmini chizadi, fotorobotni. Orqasidan tasvirlayman. Ha. Xullas, u bola orqasidan ko'rdim. Orqa sochi ozgina uzun edi. Beti yo'q edi. Bet ko'rinmasdi. Jog'i katta edi. Sekiroq. Jog'i katta edi. Ha, jog'i katta edi. Xo'sh. Keyin bo'yni ingichka edi. Aha. Bu tanati yo'qroq edi. Tanati yo'qroq edi. Xullas, orqadan maymunga o'xshar edi. Kimni maymun deyapsan? Bo'ldi ustoz. O'g'ri aniq. Gumoning kimda? Gumonim mana shu odamda. O'g'irlikni shu qilgan. Nimaga asoslanib buni deyapsan, Watson? Endi kimni maymun deyapsan? Yo'q, yo'q. O'g'ri ularni ichida bu bola emas. O'g'ri mana bu yigit. Nima menga tuhmat qilyapsiz? Bo'yniga olib turibdi o'zi. Men hammasini isbotlab beraman. Isbotlay. Mana shu turali yigitni ichida bitta siz maymunga o'xshaysiz. Faqatda Shuhrat-e. Sizlar bilan mashhur isqvar Sherlik Holmes va Tektor Watson. Mana telefon. Uzr, qo'lga shukr edi. Orqamdan chiqdi. Achkingiz ustoz. Bolalar uzr endi. Tumba, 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 tumba
Keli o'tirin. O'tiravering. Yo yo yo, bemal o'tiravering. O'tirolmaysiz. O'tiring, o'tiravering. Yoshingiz katta. Bu deyman talabamisiz? Qayerdan bildingiz? Endi menga joy berdingiz-da. O'z zomilamisiz? Ha, qayerdan bildingiz? Ha, rahmat demadingiz-da. Ө, түш болелі, тоқтап бе әсті. Тоқтап бе, түш әдеген бар әкен. О, рахым. Әй, үл қақыны тұрлай бесен бі? Әке, пүлім еғді, бір сафар кетір ол. Пүлім еғді, әлі мәчі қасы? Бір сафар, пүлім еғді. Қанда қалар, бір сафар, бір сафарды көп әкетер.